Я буду жить в арабской. It's alright. Aka, yolg'iz tarakansizmi? Yordamingiz kerak. O't qopim ishlamayapti, keyin kelasan. Aka, aytgan pulingizni beraman. Ketdik. Ambulatoriyaga admin qilgani ketdik. Картон 60. Rahmat singlim. Hormanglar, qang'illatgan keluvdik. Sallami bratishgan telefonni olib qo'ygan. Tushunmadim. Tushuntiraymi? Beshik tebratar uslubi. Cho'q. Aka! Ko'zim, ko'zim. Ay, ay, aka bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Telefonni chiqar, Qo'pinjon. Mana, mana, mana aka. Aka uzr. Bizani ham ish hal qilaylik. Ishlaringni hal qilib beraman. Idish tovoqni yuvib olay. Ha, onasini emsin. Mana shunaqa payt kerak bo'lib qolaman. Boshqa payt itam eslamaydi. Spiderman! Ha, hozir boryapman, shallaqlik qilaverma. Ha, onangni. Ha, mana yoshlarga aytaman, qazi yeb turish deyman. Uf, tezroq boray desang, baland bino ham yo'q. Shaharga bir kicha shaharga. Aka ketdik. Ha, chaqaloq kutubga ketasan raddomga. Momangizni qutqargani ketyapti. Amaki chetga to'xtab boring. Spiderman! Ambulatoriyaga admin qilaman, qo'yib yuborish qizni. Alo, xotin. Qayerdasiz? Ha, mayda bitta qiz qutqaring deb baqirib, dashingga keluvdim qutqargan. Qiz bola desa uchib borasiz, tez uyga keling. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xotinjon. Meni qutqar! A yo'qol, betminga ayt. Meni oilamni tinchligi kerak. Boryapman, xotin, boryapman. Ajicha kechroq boraman, ko'chaga radar qo'yib tashlabdi-da. Bo'ldi, bo'ldi. Batman! Yo, bu issiqda ishlamayman. Sizlarda ham issiqmi? Aka, issiqda nima qilyapsan? Kuyib ketasiz, kiring uyga. Bechora bola soyaga ulgurmabdi. Yana kimdir yonyapti. Mo'ylab yonyapti ekan. Xotin, hech kim ko'chaga chiqmasin. Bolalarni ham ko'chaga chiqarma, dam o'tib qoladi, ichga ketib qolmasin. Bitta qaynoqqina ko'k choy damla ichamiz. Mahallani obodonchiligiga qarash. Shu kimdir mahallada nos chekyapti-da, mana shu ushlab olsam ambulatoriyaga admin qilaman. Hamma joy nos bo'lib ketdi. Toroningdan qo'y yag'la. 8 kere 6 nechi? Mana, mana kelyapti, kelyapti. Ya, kelyapti, kelyapti. Oo, yaqinda kelyapti mana. Qaytib o'yin o'ynaganlaringni ko'rmay, tushunishdingmi? Ruchkani zapas bilan burningga chirtiyman olma. Katta bo'lganda ota-onani baqadigan bolalar bo'lishgan. Tushunishdingmi? Hozir uyga borasanlar, kitob o'qiysanlar. Qochmarsa kelyapti. Ya, hamma akam jo'ra, qayerga ketyapsan? So'rayverasizmi, yaxshimisiz? Necha yildan beri o'qishga kirolmayman. Yana repetitorga ketaman. Chom internetga kirasanmi? Ha, Instagramga kiraman. A kirasan, ani qiyshanlagan figurasini maqtaganlarni ko'rasan-da, gunohni biton qilasan. A undan ko'ra UBS yangiliklarni ko'r mana. UBS universiteti yil brendi deb topildi. UBS universiteti AQSh va Koreyaning nufuzli oliygohlari bilan hamkorlik qilyapti. Talabalar o'qish amaliyotini chet elda o'tkazishi mumkin. Keyin ikkita diplomga ega bo'lishadi. UBS universitetini Namanganda 4 ta binosi bor. Toshkentda ham filiali bor. Hozirda 20 mingdan ortiq talabasi mavjud. Sen ham mana shu yerga o'qishga kel. Shu mahallada kimdir nos chekyapti. Hamma yer nos bo'lib ketdi. Ishqib sen chekmaysanmi? Yo'q, rais bu. Bu yog'i bilan o'lik deydi kelyapti. Gapirganingda. Nos chekmayman, rais bu. Rosa bir nos chekadigan havo bo'lyapti. Bir chekim ber. Siz ashimi? Siz ashimi? Pesha. Taqdir bitgan yuragimda. Shonu shuhratingga kerilma odam. Bir ambulatoriyaga admin qilib qo'yaman. Qayna qaynata tayyorlaninglar. Hammanglar zaparkka olib boraman. Dadasi meni ham olib borasizmi? Ha, mana pombarxt kiyimlarni almashtirdi, chipa chiroyli bo'lib chiq. Xo'p. Mososiramasdan turinglar. Voy kuyov, sizga o'xshagan uyatchan ekan a? Jinni. Voy tavba, qaynonasini ham jinni deydim. Adasi, qaysi hayvon qidiryapsiz? Hojatxona qidiryapman. Ha. Tinishlimi kuyov bola? Ha, tinchlik, tinchlik. Qidirgan joyingizni topdim. Yo'q, bo'ldi, kerak emas. Zaparkka birinchi kelishim. Ha, qandoshlarni ham eslab turish kerak-da, qayni? Kuyov, nima qilyapsiz? Ha, oshna sizga o'xshagan gap tushunmaydi ekan. Men sizlarga hozir shunaqangi bir semiz, ishyoqmas hayvonni tasvirlab beraman. Yotaveradi, yotaveradi, uxlayveradi, ish qilmaydi. Qaranglar. Eri ketgandan keyin cho'ntagini kavlab pulini oladigan hayvon. O'zi tili ilonga o'xshaydi. Qayna siz qochib turing. Bu esa oddiy begemot. Zag'ib aylandik ha, sherzor bo'ldi. Dada 2 mingingiz bormi? Nimaga? Hojatga borib kelay. Ana befarosatga olib chiq desam olib chiqmabdi. 200 ming bor ekan. Ha, bering, 5-6 marta so'ramayman, quvuq shamallaganda. Voy, kim menga vanna xolodilligini olib keldi? Menda kuyovingiz. Voy, o'zim uyalchan kuyovimdan aylanay. Voy, Bu xolodillikning nomi Volna. Bu xolodillik o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilib, o'zimizni milliy brend hisoblanadi. O'zbekistonni istalgan hududidan topishingiz mumkin. Eng asosiysi hamyonbop. Ishonmasangiz so'rab ko'ring. O'zimizning brend. Volna. Voy, kuyov bola, rahmat xolodillik olib berganingiz uchun. Xuddi bir kuyovingizga bitta narsa bergandek gapirasiz, ha? O'zi ash to'y paytida sarpoyga solgan bitta narsangiz bor. Ko'rsataymi? Ha, sekinroq o'ynash, bugun uchrashuvim bor. Kallangga qo'ygan g'ala nima keragi bor? Bu burnimga kirib qoldi. Uchrashuvim bor dedim-u. Unaqa qilmanglar, unaqa qilmanglar, Bo'ldi. Jim tur, jim tur. Uryapman. Izi qolib ketdi-yu, ish qilib qizim kechib yubormasa bo'ldi. Ko'zing o'laymi o'lgur, kulma, bilyard tosh kirib ketdi, 2 kunda qaytadi. Man sizga necha marta aytaman, ko'p kavlamang deb. Yana sochingni qattiqqa yuvdingmi, qattiq deydi kelyapti. Qattiqqa yuvganim yo'q, mana xilin. Ha, o'la kallang tiqilib qoldi. Bilyardda ham mana shunaqa qilishovding. Bugun Nargiz dadasi bilan ko'rishaman degandim. Yashamayli ekanda. Yo, kerak emas. Ha, jim turing, jim turing. Hali, anu, o'g'lim, gaymarit bo'lganmisiz? Ha, yo'q, Burnimga uya qurmay yo'lari bo'lgan. Ya tennis o'ynadik, koptok kirib ketdi, 2 kunda qaytadi. Qayerda o'qiysiz o'g'lim? Ya Andijondagi Robocopda 10 oy o'qidim. Keyin Toshkentdagi Turin Politexnika universitetiga 2-kursga qabul qilindim. Yo'q, biray. To'xtab turing, arilar chiqarib yuboray. To'xtab turing, ona ari qolib ketdi, chiqib ketsin. Ha. Turinni bitirsam 2 ta diplomga ega bo'laman. Bittasi O'zbekistonniki, bittasi Italiyaniki. O'qishni bitirsangiz ish nima bo'ladi? Ish hal, universitet 2-kurs talabalarini o'zi ishga joylaydi. Qabul qilgan kompaniya keyingi yillik kontraktingizni ham to'lab beradi. Va vodiyliklar Andijondagi Robocopda o'qib qo'yaveramizmi deyman-da. Ha, mayli, qizim bilan bir gaplashing, yana bir kelasiz. Xo'p, o'g'lim. Mayli, men bo'lmasa boray. O, jiyanlarim ko'pda, shirinlikdan olsam bo'ladimi? Ha, olavering, olavering. Ha. Ziraklarning jilosidan. Ko'nglim to'lar soching tolisidan. Men mahallani mazgisini qoqib kelay. Qanaqa Real yomon. Stop. Biring Barsa zo'r, biring Real zo'r deb urushasan. Sen Barsamisan? Yutdingmi? Davay uyingga bigon bilan. Sen Realmisan? Realman. Yutkizdingmi? Davay uyingga bor. Sanlar bilan 11-da gaplashaman men. Barsani gaplashadigan gap qolmadi. Ana bolalar maktab tugagan nima uyiga hali ham bormayapti. Bitta qo'rqitib qo'y. Barsa! Ey, Inderjit, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz charchamayapsiz? Nima bola telefon berib qo'yding? Endi boshni og'ritmasin deyman-da. Ha, boshda ortmasin, ha. Sen yoshligingda dadang hali guyut qutilarni tashlab o'yin o'ynaganmi? Ha. Yelkalariga chiqarib, lalapo'la qilib, ot qilib o'ynaganmi? Bellariga chiqarib. Ol telefonni qo'lida, mashlab qutulay deb telefon berib qo'yasanlar, ongini buzasanlar. Ol, o'yna billa. Qo'yag'i. Ya mahallaga ekinlarga nima suv kelmayapti desam, bu dahanani bo'yida urush bo'lyapti ekanda. Hozir ambulatoriyaga admin qilaman. Ochasiz, men sochish kerak. Nima bo'lyapti? Rais buva, mahallamizda 2-3 kundan beri suv yo'q. Mana odam suvni ochib olibdi. Bizning mahallaga ham suv borish kerak-ku, men vinamaytmasman-ku. Men nima qilishim kerak? 4 gektarga qulpini ekkanman. Sug'orib bo'laman, keyin ochaman. O'zing tarafni yopasan, biz tarafni ochasan. Rais buva qo'ying, men sizga qo'l ko'tara olmayman. Iltimos, chetga o'ting. Ochasan deyapman. Chetga o'ting, rais buva, iltimos. Menga qo'l ko'tara olmaysan. Yo'q, teya olmayman sizga. Umuman teya olmaysan. Yo'q, teya olmayman. Chetga o'ting. Qaysin? Biz tarafni och.